Assalomu alaykum, gruppa ahli. Haqiqiy, zotiga toza, hisorat, urug'liqqa, zotga olaman deganlarga tavsiya etamiz. Ko'tarilgan raketa dumba, tobbon dumba deydi. Qo'zini turishiga, yurishiga baho beramiz. Qo'zi simjun, yungga olinmaydi, o'zi tulaydigandan. Yuzi tiniq, liniyasi toza. Mana. Dumbasi ham bel qismi teng holatda turibdi. Qo'zini olib, birinchi o'rinda tomosha qiladigan darajada chiroyli, keyin zoti toza. Haqiqiy simjun. Qo'zini ko'ringlar, qulog'i qizil. Mana, jonivor. Yoshiga keladigan bo'lsak, 6 oyligidan 6 oylik atrofida. Xudo xohlasa kuzga qo'yga qo'shgani bo'ladi. Bu qo'zimiz so'ygani bo'lmaydi, lekin zot olgani bo'ladi. Ishqibozi, mana, ishqibozi telefon qilishaveradi. Xudo xohlasa sog'lik salomatligiga 10 kun garantiyasi bor. Qo'zini turishiga, sifatiga e'tibor berasizlar. Liniyasi toza. Sortiga biz javob beramiz, Xudo xohlasa. Mana, jonivor. Shu boya ko'rayotgan qo'zlaring mana. Buni simjun deydi buni, mana. Mana bu haqiqiy simjun deydi. Yuzini ko'ryapsizmi? Yuzi, mana qulog'i, keyin buni yungi mana. Yungini buni olmaydi yungini. Yungi o'zi to'kiladigan. Qo'zini birinchi o'rinda sifatiga e'tibor berasizlar. Ha, jonivor. Buni zot olsangiz maza bo'ladi. Mana dumbalarni ko'rsatamiz mana. Mana dumbasi ko'tarilgan raketa dumba deydi mana. Mana bu bel qismi bilan teng holatda turibdi mana. Ahamiyat bergan bo'lsalaring, olaman deganlar bo'lsa, xotirjam aloqaga chiqaverasizlar. Nomerlarimizni qoldiramiz. Nomerlarimizni 88 88 441 93 93 raqamiga telefon qilsalaring, qolgan ma'lumotni, bu qo'zi qayerdan kelganligini berib o'tamiz. Qolgan ma'lumotlarni bo'lsa, buni otasi necha yuz dollarlik, onasi necha yuz dollarlik, hammasini ma'lumotini berib o'tamiz. Xotirjam aloqaga chiqaverasizlar. Qolgan ma'lumot telefonda gaplashamiz.